Assalomu alaykum hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka-ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi darvozamizni o'z joyiga ustanovka qilib bo'ldik. Bu darvozamizni Andijon viloyati Baliqchi tumaniga olib kelib o'rnatdik. Baliqchi tumani Alam mahalla fuqarolar yig'iniga ekan. Bu darvozamiz juda chiroyli holda o'rnadi. Mana o'z joyiga ustanovka qilib bo'ldik. 3.5 ga 3.50 razmerga o'rnadi bu darvozamiz. 1 kvadrat metr 750 ming so'mdan olib kelib o'rnatildi. Общий summasi 8 million 200 ming so'mga o'rnatildi. Darvozamizning materiallari bilan qisqacha tanishtirib o'tsak, stoykalari 10 ga 5 shiviller bo'ldi. Ikki yoni tagi shiviller, tepasi 10 ga 5 profil bo'ldi. İçidagi profillari 6 ga 4, 1,5 ekstenada, listlari 1/3lik, o'sha reflyonka listli. Mana juda chiroyli holda o'rnadi, o'rtalariga ruchkasigacha qo'yilib, ichidagi arqonchasi bak 2 ga 3lari ham polni qalin, o'sha 1,5lik stenada bo'ldi. 2 ga 3 aspektlari. Zamoklar har doim o'rnatiladigan o'sha zubur zamokda kraskalari mokriy asfalt, o'sha devo kraska bo'ldi. Bir xil svetda mana. Darvozamiz orqa holatlarini ko'rsatib o'tsak, mana orqa holatlari ham tekis, juda chiroyli holda qo'yildi mana. Zamoklar mana 5 ta karatli zamok. Tepalari lazer sitka bo'ldi. Sal darvozaxona yorug' tushib turish uchun sitka qilindi. Juda chiroyli holda o'rnadi. Hurmatli aka-ukalar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. O'zbekiston bo'ylab dostavka, ustanovka mavjud. Hamda kanalimizda yangi bo'lsalaring, like tugmachasini bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xolasa keyingi videolarimizda ham kraska sepish, o'rnatish jarayonlarini qo'yib borishga harakat qilamiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'ling.